Ba'zi kasblar borki, ularni bajarish uchun nafaqat bilim, balki jasorat ham kerak. Metro mashinisti ana shunday kasblardan biri. Bugungi lavhamiz qahramoni esa bu kasbni mehr, mas'uliyat va qat'iyat bilan uddalayotgan ayoldir. Shahar uyg'onadi, bekatlar odamlar bilan to'ladi. Kimdir ishga, kimdir o'qishga shoshiladi. Ammo bu harakatlar ortida ko'pchilik ko'rmaydigan bir inson bor. U reyslar bo'ylab nafaqat poyezdda, balki minglab insonlar ishonchini manzil sari eltmoqda. Dastlab men metropolitenga operator lavozimiga ishga kirganman. Shunda muhtaram prezidentimiz metropoliten rahbari tomonidan ayol qizlarga mashinist bo'lish, poyezd haydash imkoniyati berilganini eshitib, men ich-ichimdan xursand bo'lib, ich-ichimdan g'urur paydo bo'lgan. Shunda o'ylaganman, bizga shunaqa imkoniyatlar yaratilib berilayotgan ekan, mana bu imkoniyatdan foydalanib ko'raman degan maqsadda o'sha rahbarlarimga borib, mana mashinistlikka topshirmoqchiman deganimda, ular meni qo'llab-quvvatlab shu o'qishga qabul qilishdi. O'qishda 1 yil mobaynida bizani kasb-hunarga, elektropoyezd mashinistiga o'rgatishdi. Buning uchun ustozlarimga, metropoliten rahbariga, mana bizani qo'llab-quvvatlagan barcha oila a'zolarimizga, ustozlarimizga kattadan katta rahmatlar aytamiz. Ko'pchilik insonlar metroga chiqib, manziliga yetib boradi, ammo poyezd harakati ortida kimlar turgani haqida kam o'ylaydi. Bugun biz hikoya qilmoqchi bo'lgan qahramonimiz boshqaruv pultida faoliyat yuritayotgan ayol mashinist bo'ladi. Hech qachon hayolimga kelmagan, lekin kichkinaligimdan niyat qilardim, forma kiyaman, anaqa jiddiy kasbda ishlayman, mas'uliyatli jiddiy kasbda ishlayman degan orzu menda kichkinaligimdan, bolaligimdan bo'lgan. Lekin elektropoyezd men haydayman, boshqaraman deb umuman hayolimga kelmagan. Lekin o'sha shu imkoniyat bizga ayol qizlarga berilganidan men shu O'zbekistonni farzandi bo'lganimdan faxrlanib, g'ururlanib ketdim. Qahramonimizni oila a'zolari qo'llab-quvvatlaganliklari uchun ham kasbda o'z omadini topganligini ta'kidlamoqda. Birinchi aytganimda qaynotamlar shunaqa imkoniyat yaratilib berayotgan ekan, qizi mayli o'rganing, sizni qo'llab-quvvatlaymiz deb qaynotamlar qo'llab-quvvatlaganlar. Xo'jayinimga aytsam, anaqa ishonmasdan mayli harakat qilib ko'r, qo'lingdan kelarmidi, olarmidi deb anaqa ikkilanish bilan mayli o'zingcha harakat qilsang qilib ko'r degandilar. Lekin men bularni oila a'zolarimizni, o'qituvchilarimizni va rahbarlarimizni ishonchini oqlash maqsadida kuchli tayyorlandim, harakat qildim va o'sha o'z niyatimga erishdim. Ko'pchilik metro eshiklari ochilib yopilishiga, poyezdning bekatdan bekatga harakatlanishiga odatiy hol sifatida qaraydi. Ammo bu jarayon ortida katta mas'uliyat, sinchkovlik va fidoyilik yotadi. Har bir harakat, har bir qaror yuzlab insonlar xavfsizligi bilan bog'liq. Biz Ziyoda opaning kunlik ish tartibi qanday boshlanishi bilan ham qiziqib ko'rdik. Umumiy hisobda 15 nafar ayol qizlar bo'lib chiqdik. Hozirda 13 nafarimiz faoliyat olib bormoqdamiz. Bu yangi O'zbekistonda ayol qizlar uchun imkoniyatlar juda ham ko'p. Xohish bo'lsa, odamda sal iroda bo'lsa, albatta hamma maqsadimizga erishamiz. Ko'pchilik metroga shoshilib kiradi, poyezd esa o'z yo'nalishida davom ettiradi, ammo kamdan kam holatlarda insonlar kabinada kim o'tirgani haqida o'ylashadi. Mashinist uchun bizning kasbimizda eng katta mas'uliyatimiz bu xavfsizlik. Yelkamda mas'uliyat turadi, orqamda shuncha odam, misolchi inson hayoti, ularni xavfsiz o'z manzillariga yetkazib qo'yish turadi birinchi navbatda. Undan keyin ustozlarimiz, rahbarlarimiz bergan ishonchini oqlash turadi. Undan keyin farzandlarim, uyimdagilarning ishonchini oqlash shu turadi. Metroda harakatlanayotgan yo'lovchilarning fikrlari bilan ham qiziqib ko'rdik. Mashinist ayol haqida fikringiz qanaqa sizlarning? Men o'z birinchi marta kelishim tur. Juda ham yaxshi. Qizlarni taniyman, gaplashgan bilan. O'zim yosh bo'lganimda ham o'sha kasb tanlardim deb xursand bo'lib ketdim. Juda ham yaxshi. Imkoniyat bor, foydalanish kerak. Albatta. Erkaklar bilan bir safda ishlaydigan ayollar ham albatta ortib bormoqda kundan kunga. Ayollarning matonati, kuchiga bog'liq. Gaplashib ham o'zimiz xursand bo'lamiz. Yaxshi, yoshlar foydalanish kerak. Ijobiy. Hozir juda ham ayollar rahbarlar bor, juda ham ish boshqargan ayollar bor. Bizga juda ham hozir
yo'l bergan, bizga juda ham imkoniyatlar ko'p bergan. Ayol kishini havas qilganman. Men ko'p metrodan foydalanaman, tekin yuraman. Pensiyadagi odamman. Ming rahmat deyman hukumatimizga, shunchalikda bizni sharoit qilib yaratib berganiga. Ayol mashinistlarga ko'zingiz tushganmi hech sizni? Yo'q, ayollargami? Ular ham yaxshi haydagandan keyin mumkin, albatta, motor bersin, haydayversin, yaxshi bo'lgandan keyin. Ko'zingiz tushganmi o'zingizga hech shu ayol Yo'q, hali ko'zim uchmaydi lekin endi anchadan bir qatnamayotganimda Olmag'ida qatnaymizda o'shaning uchun ayollar nisbatan hushyorroq bo'lishadi-da, ehtiyotkor bo'lishadi, ko'proq e'tiborli bo'lishadi mana mexanikaga. Ular chuqur mulohazali bo'ladi ko'proq, o'zining kasbida deb o'ylayman. Endi jismoniy jihatdan agar charchab qolmasa. Har bir bekat ortda qoladi, poyezd esa o'z yo'nalishida davom etadi. Bu ayolning kasbga bo'lgan sadoqati ham mana shu reyslar kabi mustahkam. Mavlud Islombekova, Asilbek Islombekov, Ijod informatsion dasturi uchun.